Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan 9-mavzu mustaqil ishlash uchun topshiriqlarga keldik. Doskada yozilgan 10 ta misolni birga ko'rib chiqamiz. Qani boshladik. Birinchisi amallarni bajaring deyapti. 3 ta kasr mahraj bir xil qo'shib qo'yishligimiz kerak. Xo'p, 31 bo'ladi. Suratlarni qo'shib qo'yaman faqat. 15 ga 13 ni qo'shsam 28, 28 ga 3 ni qo'shsam 31 bo'ladi. 31 taqsim 31 1 ga teng edi. Xo'p, endi ko'ramiz. 8 ayrilgan 2/16 dan 3. Nima qilaman? 7/16 dan 16 deb olishim kerak. Birinchi 8 ni. Keyin ayiraman. 2/16 dan 3. Yana ayirsak, butun qismdan butun qism 7 dan 2 ni ayirsam 5 bo'ladi. Xo'p, kasr qismdan kasr qism 16 dan 3 ni ayirsam 13 bo'lib qoladi. Javob shunga teng bo'ldi. Keyingisiga o'tdik. Xo'p, vasini ko'raylik. Vasda ham xo'p, mahraj bir xillarni dastlab qo'shib olay. Shunda misolim soddalashadi. 6/7 ga 7/3 ni qo'shsam, kasr qismi 10 dan 10 bo'ldi, bu 1 ga teng bo'ldi. Demak, 6 ga 7 ni qo'shsam, 6 ga 7 13 bo'ladi. Bu yoqdagi 10 dan 10 bilan 14 bo'lib qoldi. Qo'shilgan. Keyingisi 5 ga hop mahraj 4 bo'lgan bu ekan. 5 ga 2 ni qo'shsam 7 bo'ldi, 4 dan 4 bo'lib qoldi. 7/4 dan 4 degani 8 ga teng bo'ladi. Keyingisi 2 ga 7 ni qo'shsam 9 bo'ladi. 9/8 dan 8. Bu necha degani? Bu ham 10 degani. Teng. Shunda 14 ga 8 ni qo'shsam, hop 22. 22 ga 10 ni qo'shsam 32 bo'ldi. Hop, bular qanday qo'shiladi? Mahraji o'zi keladi. Suratlar 1 dan 49 gacha bo'lgan sonning yig'indisi bo'lib qoladi. Bunda 1 dan 19 gacha bo'lgan sonlar yig'indisi. Birinchi mavzularda o'rgatgan edim. Bu kabi ketma-ketliklarni qo'shishlikni. Hop, keyingisiga o'tdik. Anvar o'zidagi pulning 7 dan 3 qismiga kitob, 5 dan 1 qismiga musoyama sotib oldi. U jami pulning qancha qismini sarflagan? Va Anvarda qanchadir pul bor edi. U o'zidagi pulning 7 dan 3 qismiga kitob sotib oldi. Yana sarfladi pulning qancha qismini? 5 dan 1 qismini muzqaymoq uchun. Demak, ikkalasini qo'shaman. Jami qancha qismini sarflaganligini topishlik uchun nimani beradi? Mahraj 35 bo'ladi. Buni 5 ga, buni 7 ga ko'paytiraman. Shunda 5 kara 3 15 taqsim. Hop, 5 kara 7 35 bo'ldi. Qo'shilgan 35 dan bunisi nima bo'ladi? 7 kara 1 7. Teng ekan. 35 dan 22 ga. Demak, 35 dan 22 qismini sarfladi jami pulining. Keyingisi 7 ga o'tdik. To'g'ri burchakning bo'yi shuncha, endi bo'yidan shuncha qisqa, shu to'g'ri burchak perimetrini toping deyapti. Bizda to'g'ri burchak bor ekan. Bo'yi 22/25 dan 19 ekan. Eni 2/25 dan 19 dan kichkinaroq. Qisqa qancha? 1/25 dan 6 ga. Demak, ayirishim kerak bo'ladi. Ayirsam, hop 2 dan 1 ni ayirsam 1 bo'ladi. 25 dan 19 dan 6 ni ayirsam 13 bo'lib qoladi. Demak, uning eni shunchaga teng ekan, bo'yi shunchaga teng bo'ldi. Shu to'g'ri burchak perimetrini toping. Perimetr degan 4 tala tomonning yig'indisi. Ya'ni barcha tomonlar yig'indisi perimetrini beradi. Perimetr teng bo'lib qoladi nimaga? Xo'p, bo'y bilan enni qo'shib 2 ga ko'paytirsam ham chiqadi. Qo'shamiz. 2/25 dan 19 qo'shilgan 1/25 dan necha bo'ldi? 13. Qo'shib turib 2 ga ko'paytirib qo'yaman. 2 ga. Natija teng. Xo'p, teng deylik bu yoqqa. 3/25 dan necha bo'ldi? 19 ga 13 ni qo'shsam. Xo'p. 10 ga 10 29 ga 3 31 ekan. 31 bo'ldi. Buni 2 ga ko'paytirishim kerak men. 2 ga. Mana bu o'rtani plus bor deb farq qilsam ham bo'ladi. Butun qismni alohida, kasr qismini alohida ko'paytiring. Shunda teng 6 butun bo'ladi. Xo'p, 25 dan 31 ni 2 ga ko'paytirsam. Xo'p, 3 kara 2 62 bo'lib qoldi. Bu degani teng 8 butun 25 dan 12 ekan. 50 ta desam. Demak, to'g'ri burchakning perimetri 8 butun 25 dan 12 ga teng ekan. 9 ga keldik. O'ylangan songa shu qo'shildi. Sonlar yig'indisiga teng bo'lgan son hosil bo'ladi. O'ylangan son toping debdi. Demak, o'ylangan songa qandaydir son o'ylandi? X deylik. Qo'shsak agar 8 dan 5 ni nimaga teng bo'ladi ekan? Teng bo'lib qoladi ekan 24 dan 7 va
12 dan 13 sonlarning yig'indisiga teng bo'lgan son hosil bo'ladi. Xo'p, ikkisini topishligimiz kerak biz. Hammasiga umumiy mahraj necha bo'ldi? 8, 24, 12, 24 bo'ladi. Buni 2 ga, buni 3 ga ko'paytiraman. Xo'p, kelib chiqyapti. X teng bo'lib qoladi. 24 dan 7, 24 dan 7 qo'shilgan 24 dan bu necha bo'ladi? 26. Ayrilgan bo'lib qoladi. Keyin 8 dan 5 ikki taraf minus bo'lib o'tadi. 3 ga ko'paytirib yubordim. 24 dan 15 minus 24 dan 15 bo'lib qiymat teng. Xo'p, teng nima bo'ladi? 24 umumiy mahraj turibdi. 7 ga 26 ni qo'shsam 31. Yo'q, 33 bo'ldi. 33 dan 15 ni ayrsam 18 bo'lib qoldi. Endi qisqaradi. Surat mahraj 6 ga. 6 ga bo'lib yuborsam 4 dan 3 ekan. O'ylangan son 4 dan 3 ga teng ekan. Keyingisiga o'tdik. 11. 10 bilan 11 bir xil savol. Har bir tenglama uchun mos bo'lgan yechimni toping deyapti. Bu yoqdan tenglama yechimini bu yoqdan qaysi bir mos bo'lsa, shuni yozib qo'yishim kerak. Birinchisi, hop, 2/6 qo'shilgan x teng shunga teng ekan. 2/6 ikkinchi tarafga minus bo'lib o'tadi. Umumiy mahraj necha bo'ladi? 6 bo'ladi. Shuning uchun buni nechaga ko'paytiraman? 3 ga ko'paytirib yuborsam. Hop, bu yoqdan yozyapman. X teng bo'lib qoldi. 3 butun, hop, 6 dan 3. 6 dan 3 ayrilgan 2 butun 6 dan 5 teng. 3 dan 5 ni ayira olmayman. Demak, bittasini boshlashim kerak. X teng ekan. 2 butun 6 dan 6 kere 1 6, 3 ni qo'shsam 9 bo'lib qoldi. Ayrilgan 2 butun 6 dan 5. X teng bo'ldi nimaga? Butun qismi 0 bo'lib ketdi. 6 dan 9 dan 5 ni ayirsam 4 bo'ldi. Bu degani 3 dan 2. Bu yoqdan 3 dan 2 degan javobni topaman. Basida turibdi ekan. Demak, javob beraman men 1 B deb. Mana shunday qilib qolganlarni ham moslashtirib chiqishligim kerak. Tenglama yechimi bu yoqdan to'g'ri javobni topib moslashtirib yozib qo'yaman. 12. Agar A shunga teng, B shunga teng bo'lsa, A plus B ni toping deyapti. Ikkalasini bir qo'shib yuborishim kerak ekan. Hop, plus deb yozayman men. A plus B teng bo'ladi. Mana buni o'rniga plus deb yozib yubordim. Nima bo'ladi? Teng. Hop. Mahraj bir xillarni qo'shaman. 51 dan hop 29 ga 22 ni qo'shsam necha bo'ladi? 51 mi? Qo'shilgan. Keyingisi 41 ga hop 37 dan 4 ga 37 ga 4 ni qo'shsam 41 dan 41 bo'ldi. Qo'shilgan. Keyingisi 61 dan 61 bo'ladi ekan. Shunda natijam 1 ga teng, 1 ga teng, 1 ga teng, 3 ta 1 bo'lib qoldi. 3 deb javob beraman. A plus B 3 ga teng ekan. 16. Agar A shunga teng, B bo'lsa, ifodani A orqali ifodalaning deyapti. Mana bu ifoda men x deb ko'ray. X'ni topishim kerak A yordamida. Xo'p, qanaqadir qonuniyat bo'lishi kerak. Yoki qo'shib ko'raman yoki ayirib ko'raman. Qo'shib ko'rsam ikkalasini. Xo'p, 25 taqsim 17 bo'ldi. Qanaqadir qo'yilsam kelmadi. Demak, ayirib ko'raman. 21 dan 4 ni ayirsam 17. 17 taqsim 17 1 ga teng. Demak, x ayrilgan A nimaga tengligini ko'raman. Xo'p, 17 dan 17 chiqdi. 21 dan 4 ni ayirsam keyingisi 27. 49 dan 22 ni ayirsam hop 27 dan 27 bo'lib qoldi. Keyingisi ham o'shani keyingisi 69 dan 32 ni ayirsam 37 dan 37 bo'lib qoldi. Hop, keyingisi 89 dan 42 ni ayirsam hop 47 chiqadimi? Qo'shilgan 47 dan 47 bo'lib qoldi. Teng. Hop, endi 1 ga teng, 1 ga teng, 1 ga teng, 1 ga teng. X ayrilgan A nechaga teng bo'lib qoldi? 4 ga. Demak, x nimaga teng ekan? 4 qo'shilgan A ga. Men mana shu noma'lum sonni 4 qo'shilgan, ya'ni mana shu sonni A orqali ifodaladim. X teng bo'lib 4 qo'shilgan A ga. 20. Tenglamani yeching. Hop, tenglama berilgan ekan. Birinchi qavsni ochib yuborayman. Qavs ochganimda nima bo'ladi? Minus ishora ichkaridagi har bir xatga ta'sir qiladi, ishorasini o'zgartirib chiqadi. 1,53 dan 47 ayrilgan 53 dan 13 qo'shilgan x teng bu yoqda. Xo'p, buni 2,53 dan 53 deb yuborsam bo'ladi. 2,53 dan 53 ayrilgan 1,53 dan 32 bo'ldi. Xo'p, buni hisoblasam ne chiqadi? 1,53 dan 47 dan 13 ni ayirsam 30
Hop 4 qo'shilgan x bo'ldi. Teng bunda ayrsam, hop 1dan 1 ketdi. 1,53 dan necha bo'ldi? 53 dan 32 ni ayrsam. Hop 1 bo'ladi. 5 dan 3 ni ayrsam 2. 21 ekan. Hop endi x ni topishligim uchun buni ikkinchi tarafga minus qilib olib o'taman. Hop adashib ketdim. Qayerda adashdim? Mana bu joyda adashib ketdim. Nima bo'lishi kerak edi? Qarsini ochganda minus bo'lib ochiladi. Minus. Endi x ni topishlik uchun x ni ikkinchi tarafga plus qilib olib o'taman, buni bu tarafga minus qilib olib o'taman. Shunda x teng bo'lib qoladi. 1,53 dan 34. 1,53 dan 34 ayrilgan 1,53 dan 21. 1,53 dan 21 teng. 1dan 1 0 bo'ladi. Butun qismi ketdi. 53 dan 34 dan 21 ni ayirsam 13 ekan. Xo'p, shu bilan mustaqil ishlash uchun topshiriqlar tugadi. Keyingi safar 3-qismga o'tib ketamiz.